www.minor.com. Bunga birov sababchi emas, hamma narsa Xudodan. Ho, Light Dream Minor. Uz Double Time nomini oqlagan. Light Dream Minor. Ho, Light Dream Minor. Uz Double Time nomini oqlagan. Light Dream Minor. O'zbekiston, salom, общий привет. Man xafa qilgan o'zbek sizlarga ham привет. Afsuski, endi vatandan necha necha mil uzoqda. Bunga birov sababchi emas, hamma narsa Xudodan. Qachonlardir buzilgandi klassika rep uchun. Endi bir shedevr bo'lsa, endi bir hayot uchun. Kimlardadir rivojlangan bu yo'nalishda talant, a kimlardir vechta pastda, ularga bunaqa dorbalar. Rep patrioti bo'lish to'g'ri, ko'plarga havas, lekin rep to'g'ri yozish havaskorlik ish emas. Неизвестный minus bilan chaymadrom kupletlar, repermani sotishdan lozini eplar. Chegaradan chiqma, nahudisda ham bor qoidalar. Sistemaga qarshi bo'lsa, kimga keraging bor jala. Sani kimligingni keltirishdan shu to'yganman. Repim bilan peshonangga ko'p deb yozib qo'yganman. Birinchi disimdayoq sani kimliging hal bo'lgan. Bittasan bandan tashqari, buni hamma ko'rgan. O'zicha tushunmagan, xuddi bilmagan yurgan. Qanday qilib chidading axir, san ustingdan xalq qilgan. Sani kasofatingga qolib ketgan o'shanda shahring. Shunda ham tushunmaganding, yetmaganida aqling. Bor kuchingni sarflading manga qarshi chiqqani. Endi tayyor bo'lib oldizmi disdan chiqib ketgani. Oxirgi dismish, voy, kulgimni qistatmagin. Dis degani xijolat u janrsiz trek degan. Ustingdan kulib aytaman. Ijod o'zingniki emas, endi o'zingdan xulosa qil. Kim reper, kim pa. Oilani qoqdigami dindan xustoq. Endi shu labing bilan borib onangni yuzini o'p. Bu gaplarim saniki, hamma ipaligini yop. Men o'sha hammani nomidan sikib olaman. Dalbayob. Menga taqlid qilsan nahu kubla shu qoladi. O'zi shunaqa tugashini Xudo ko'nglimga soladi. Kechdim sandaqa fanatdan, shu ham nahu odammi? Ko'patangga qara, tomon bo'lsani xorami? O'layotgan odamga o'xshab diss yozsan, ey cho'chqa. Zarmidi nahu o'zingga o'zing qo'yib точка. Kesakamiz 15 qilib o'zingcha tekstirding. Bir tomondan qaraganda boshqa nima hamdirding. Qofiya yo'q deya olmaysan, ma'nosi yo'q deya olmaysan, minusi yo'q deya olmaysan, sheving boshqa deya olmaysan, maqsadi yo'q deya olmaysan, o'g'risan deya olmaysan, manga hech qachon конкретно bitta ayb qo'ya olmaysan. Minusim o'zimiki, tonalist faqat minor. Agar nahu ishonmasang, Shazam degan narsa bor. Man minus o'g'irlabman, san прикол ni tushunmading. Qiyin ekanmi nahu zo'r bo'lsa dushmaning. Boshqa ayb yozmayman, bahona o'xshamadi. Aslida o'g'irlagani minus уже qolmadi. Nima, уже finishmi bo'pti qizil nahu sangacha? Sani o'rningda boshqasi ham shunaqa bo'lardi qancha. Hop, bilasan, qanaqalarni balabol deb qo'yilgan. Asaldan bunaqalari tomog'idan so'yilgan. Yana g'ashini keldim, Xudoni tilga oladi. Dahoya gapirma, cho'rtligicha qoladi. San qayerdan ham bilarding reperlar kimligini? Qayerdan ham bilarding nahu ijod erkinligini? Plagiatlari uchun bir kun qiynasa vijdon. Hech kim seni qutqarmaydi, na farishta, na shayton. Shuncha bilas so'kinding, nimani nahu hal qilding? Disdan chiqib ketding, sanga emasligini o'zing bilding. Manga ko'p bog' qo'y, disda bormisan, yo'qmisan? Baribir el qatorisan, baribir ham o'g'risan. Sandan zo'rigayamman. Minorga diss otish. Sandan zo'rigayamman. Minorni yo'qotish. Sandan zo'rigayamman. Minorga dislashish. Best rep qo'shib olish, kimligini bilib olish. Sandan zo'rigayamman. Minorga diss otish. Sandan zo'rigayamman. Minorni yo'qotish. Sandan zo'rigayamman. Minorga dislashish. Best rep qo'shib olish, kimligini bilib olish. G'iybatchilar chiqdi mani Marg'ilonga qarshi deb, replarda Marg'ilonda dahoya so'kyapti-da. Qaysi replarimda nahu so'kibman, tushunmadim. 2 yil tek qo'yib berdim, oqimga qarshi turmadim. To'g'ri, bir marta diss otdim bittiktasini deb. Ularni dissini eshitmagan bo'lsanglar mandamay. Yoki nima, tinchlantirish faqat mani ishimmi? Hamma nahu gapirsin, u minor jam tursinmi? Hammasi diss otadi, spontim uzrab faxri. Javobim doimo xuddi beladonnani zahri. Bu rapimni bag'ishladim manga против larga. Marg'ilonda daxli yo'q, quloq solmamish mishlaga. O'zi asli yana Farg'onaga til tegizding. So'kishga arziydigan o'xshamagan gap yegizding. Mayli bo'pti, oqibatda buzgan odam bo'lib qolmay. Bir safar aynamayman, keyingi safar bilib qolmay. Bu disim quvvatga deb chiqib ketganlar dahuya. Bu disim oxirgi deb yeb qolganlar dahuya. Shularni qatoriga yana bittasi qo'shilib oldi. Kutib olinglar, ukalaring sizlar tomon yo'l oldi. Onadan ketgan onani qo'shmay javob qildi. Lekin javob yuragini undan battar oshildi. Repermani boradan ketishdan nima foyda? Reper degan nom uchun reper bo'lish kifoya. Ko'rdo yoki братва yordam berishi qiyin. Chunki rep o'zingga bog'liq, qolganlari bir tiyin. Yo pastga tushma, po'q o'zingga bog'liq qara. А так пиздец bo'lsang, пиздец da borsang para. Hamma rep yozolmaydi boshqacha nazar bilan. Kimlardir hasad bilan, aman bo'lsa zard bilan. Man gapirgan gaplarimni gapirish sanlarga emas. Sanlar to'qigan dislari erkakalik senga emas. Sandan zo'rigayamman. Minorga diss otish. Sandan zo'rigayamman. Minorni yo'qotish. Sandan zo'rigayamman. Minorga dislashish. Best rep qo'shib olish, kimligini bilib olish. Sandan zo'rigayamman. Minorga diss otish. Sandan zo'rigayamman. Minorni yo'qotish. Sandan zo'rigayamman. Minorga dislashish. Best rep qo'shib olish, kimligini bilib olish. Yana dis yozishdan oldin shu disimni bresla, mani oqtarishdan oldin yozgan disingni esla. Esla endi shu gapimni har bir o'tgan soniya. Hammada ham bor nahu sandagi nafsoniya. Baribir tahlil. Taqlid qilibdi, bori javob. Yo, o'zing tushunmayapsan, u nimaga menga taqlid qiladi? Taqlid qilgan bo'lsa qilgandir. Endi siz звезда siz-ku. Biling, o'zi nima shu mavzuga yopishib olding? A nima? San 14 ming aytganingdan keyin u ham 14 ming aytdimi? E, baqirma. Ha, o'shangacha qatta edi. Yo, mana qara, uni o'zini кумир lari bor. Man причём bu yerda? Именно san o'g'illagan. E, baqirma. A, mana qara. Birinchi disingda onadan ketganlarni aytaruvding, onadan ketmasdan dis yozish, to'g'rimi? Ну xo'p, ikkinchi disingda onadan ketmay qopsimi deb piching qilding, yana debilizm deb boshladi, to'g'rimi? Uf, sanga zarilmi shu? Disdan chiqib ket deding, chiqib ket, to'g'rimi? Ha, nima xohlaysan mandan? Давно sizlarga kirishing kerak edi. Nima рэп как самооборона вас много вы стадо баранов. E, sanga препод. И keyin anu minuslaringni shokni minusi degan. Ha, proyektlarim turibdi. Любое время доказать qila olaman. E, bahonani qara. O'zingga aytaman, nima sirdoshingmi sani? Sirdosh E, bo'lib maza qolmaymi? qilyapsanmi sen? E, to'xta. Undan yana bitta disk kelgan, eshitdingmi? Yo'q, eshitganmi? Ha, qayerdan ham eshitarding? Birov eshitmas ularni. Anu Ashatga ham tiqilgan. O'zicha ruscha aytgan sanga. Shi, yana aytdimi? Ha, sanga ketma-ket dis yozishyapti. San jim yuribsan. E, ko'rsatib qo'y rap nimaligini. Давай! Sandan zo'rigayamman. Minorga dis otish. Sandan zo'rigayamman. Minorni yo'qotish. Sandan zo'rigayamman. Rap rap qo'shib olish, kimligini bilib olish. Sandan zo'rigayamman. Minorga dis otish. Sandan zo'rigayamman. Minorni yo'qotish. Sandan zo'rigayamman. Rap rap qo'shib olish, kimligini bilib olish. Light Dream Minor Uz Double Time nomini oqlagan. Light Dream Minor, Light Dream Minor Uz Double Time nomini oqlagan. Light Dream Minor. Minor.com Light Dream markazi.